salomni yoyish islomdandir sahoba ammor aytganlar uchta xislatni o'zida mujassam qilgan kishi iymonni mujassam qilibdi insofli va adolatli bo'lmoq barchaga salom bermoq kambag'alligida ham infoq qilmoq 28 hadis abdulloh ibn Amr raziyallohu anhu rivoyat qiladilar rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bir kishi so'radi islomda eng yaxshi xislatlar qaysidir dedilar ochlarga taom bermoqlik tanigan va tanimaganga salom bermoqlik